Shahar va qishloqlarimizning me'moriy qiyofasini tubdan yangilash, ularni zamonaviy talablar asosida rivojlantirish hamda aholining uy-joy va ijtimoiy maishiy sharoitini yaxshilashga qaratilgan kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirish harakatlar strategiyasida belgilangan ustuvor vazifalardan sanaladi. Aholi turmush farovonligini oshirish, kambag'allikni qisqartirish, tadbirkorlikni rivojlantirish orqali aholi bandligini ta'minlash kabi ustuvor vazifalar bugun Kattaqo'rg'on shahrida amalga oshirilayotgan islohotlar jarayonida bosh maqsadga aylangan. Ma'lumki, Kattaqo'rg'on shahri sanoatlashgan va ishbilarmonlik muhiti ancha taraqqiy etgan hudud sanaladi. Ammo keyingi yillarda shaharda ko'plab sohalarda, xususan sanoat, ishlab chiqarish, yo'l transport infratuzilmasi, kommunal sohalarda yuzaga kelayotgan muammolar Kattaqo'rg'on shahrini kompleks rivojlantirishni taqozo etayotgan edi. Oliy Majlis Senati raisi boshchiligidagi ishchi guruhi yaqinda shaharda bo'lib, Kattaqo'rg'on yog'moy aksionerlik jamiyati hududidagi bo'sh yer maydonlarida kichik sanoat zonasini tashkil etish, aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish va kambag'allikni qisqartirish borasidagi istiqbolli loyihalar bilan tanishib, Kattaqo'rg'on shahrini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish borasidagi dolzarb vazifalarni belgilab olishgan edi. Bugun esa ushbu tashabbuslar asta-sekin amalga oshirilib, shahar hududini obodonlashtirish, aholiga kommunal xizmat ko'rsatish sifatini oshirish, turmush farovonligini ta'minlash maqsadlarida ayni paytda shaharda keng ko'lamdagi qurilish, obodonlashtirish va ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Kattaqo'rg'on shahrimizda katta qurilish ishlari amalga oshirilyapti. Obodonlashtirish ishlarini boshlab yubordik. Motam saroy ona haykalini boshqa hududga ko'chirish bo'yicha ish olib boryapmiz. Buni ham loyiha smeta dokumentlari tayyor bo'ldi. Ekspertizaga topshirganmiz. Bir hafta ichida bu ishlarni boshlab yuboramiz. Kattaqo'rg'on shahrida bu yil 2 ta 12 qavatlik olmos xonadonlik 120 xonadonga moslashtirilgan 2 uy qurilish ishlarini boshlab yuborganmiz. Bugungi kunda quruvchilar ishlarni boshlab yubordilar. 95% mana shu uylarni subsidiyaga ajratib, ishonchmand odamlarga yil oxirigacha tayyorlab berishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Kattaqo'rg'on shahar ta'lim hamda maktabgacha ta'lim bo'limlar binosi bir joyda eski yorilib avariya holatiga kelgandi. Buni ham hozirgi kunda buzib tamomlab bo'ldik. Planirovkalar tayyorlayapmiz. Tender o'tkazgandan bizdan ish jarayoni boshlanadi. Amir Temur va Zarifobod ko'chalari o'rtasida ko'prigimiz joylashgan. Mana shu ko'prikda eski ko'prikda remont qilib, ikki tarafidan yo'lovchilar qatnash uchun podvisnoy mos deymiz, osilgan ko'prik. Osilgan ko'prik rejalashtirilgan, loyihalar bo'lgan, 1 milliardga loyiha tayyor qilingan. Yaqin arada bu ishlarni boshlab shu sentyabrda oxirlariga berilarini topshirishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. O'ziga xos tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan mazkur shaharning 36 ta mahalla fuqarolar yig'inida bugungi kunda 89 ming nafardan ziyod aholi istiqomat qiladi. 2020 yil dasturiga ko'ra, uzoq yillar davomida e'tibordan chetda qolgan mahalla markazlari binolarini mukammal ta'mirlashga jiddiy e'tibor qaratildi. Shahar hududidagi Kunjipay, Yirmachit, Ko'hna Qadam, Meri, Noqis singari mahallalarning har biri o'ziga xos tarixga ega. Mazkur mahallalarda yashovchi ko'pni ko'rgan otaxon va onaxonlar bilan suhbatlashsangiz, Kattaqo'rg'on tarixiga ushbu diyordan yetishib chiqqan allomalar, shoir va fuzalolar ijodiga oid ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Noqis mahalla fuqarolar yig'in raisi Fazilat Abdullayeva bilan suhbatimiz ham juda qiziqarli bo'ldi. Ustozimiz Abdulla Qahhor bir ajoyib gapni aytganlar. Adabiy muhit jihatidan Kattaqo'rg'on Qo'qon adabiyotdan qolishmaydi degan gapni aytganlarda buni boisi bor. O'sha Qo'qon adabiyoti, o'sha nodiralar bilan, muqimiylar, furqatlar bilan bizni Kattaqo'rg'on shoirlari yozishmalar qilgan. Ular bir-birlariga g'azallariga muhammaslar bog'lagan ekanlar. Adabiyot tarixidan mana shu narsalar juda ham yaxshi ayon bizaga. Chunki mana shu birgina bizning Noqis nomli mahallamizda o'zida 9 nafar shoir yashab ijod etgan. Noqis bu Abdulqodir Muhammad Shokir o'g'li Noqis taxalluslari shoir. Bu kishi mumtoz adabiyotda o'zlarini o'rinlariga ega. Ijodi haqida aytadigan bo'lsam, xalqimiz juda yaxshi biladi. Hajringda dardu g'am bilan hasratda dog'man degan qo'shiqdi. Mana shu Muhammas
noqis bo'yimizdiki. U kishi mana shu Muhammasni shu mahallada yashab ijod etgan davrlarda yozganlar. Mahallaga berilayotgan e'tibordan nihoyatda xursandmiz, chunki bugun har bitta xodimimiz uchun alohida xona bo'ldi. Bu chiroyli joylarda xalqimiz uchun biz chiroyli mehnat qilishimiz kerak. Shaharda elektr tarmoqlari va transformatorlarni mukammal ta'mirlash, yangi havo elektr liniyalari tortish ishlari ham qizg'in bormoqda. O'z navbatida 220 km uzunlikdagi ichki yo'llarni ham bosqichma-bosqich ta'mirlash ishlari boshlangan. Xususan, joriy yil dasturiga ko'ra 26 ta ko'chada 9 km 300 metr uzunlikdagi yo'lni asfalt qilish ishlari davom etmoqda. Shahar aholisini uzoq yillardan buyon qiynab kelayotgan masalalardan biri shubhasiz toza ichimlik suvi va kanalizatsiya muammosi edi. Joriy yilda mazkur muammolar yechimi yuzasidan 4.3 km masofada ichimlik suvi va 2.9 km masofada oqova suv tarmoqlarini yangilash ishlari boshlandi. Jarayon ketayotgan obyektimiz bu eski Katakon shahri mahallalarining ziyonli mahallalarining tadbirkor ko'chasida turibmiz. Bu mahallada ikkita ko'chada hozir bitta ko'chada ish tamom qilindi. Usmon Nosir ko'chasida bu tadbirkorlar ko'chasi. Mana shu yerda 200 dan ziyod aholiga kanalizatsiya tizimini tortib berdik. Yil davomida boshqa 2020 yilda planimizda 1,5 km boshqa kanalizatsiya tarmog'ini aholi zich joylashgan og'ir hududlarda planga qo'yganmiz. Yangilash bo'yicha shuni bosqichma-bosqich mana shu yilning oxirigacha mazkur 4000 5000 aholini xonadonlarni kanalizatsiya tarmog'iga ulab berish jarayonida harakat qilyapmiz. Kattaqo'rg'onning qaysi ko'chasiga kirmang, yaratuvchilik, qurilish, obodonlashtirish ishlarining ustidan chiqasiz. 8-chi umumta'lim maktabi hamda 14-chi maktabgacha ta'lim tashkilotidagi mukammal ta'mirlash ishlari, istirohat bog'i yonida tashkil etilishi rejalashtirilayotgan hunarmandlar markazi, uning yonida qurilayotgan ko'zi ojizlar kutubxonasi, shahar xalq ta'limi va maktabgacha ta'lim bo'limlari binolari yaqin kelajakda shahar ko'rkiga ko'rk qo'shishi shubhasiz. Aholining ko'p qismi hunarmandchilik bilan shug'ullanadi. Temirchilik, yog'och o'ymakorligi, chorpoyalar yasash juda ham an'anaga aylangan. Shu uchun bugungi kunda mana shu parkning yonida hunarmandchilik markazi qurishni rejalashtirdik. Mana shu joyda xudo xolasa bir 6 oydan keyin juda katta hunarmandchilik markazi o'z ish faoliyatini boshlaydi. Shu bilan birga 100 nafar hunarmandlarimizga yoshlarni biriktirib, yana qo'shimcha 100 nafar yosh avlodni hunarmandchilikka o'qitishni ham rejalashtirganmiz. Hududda aholi bandligini ta'minlash, xotin-qizlar va yoshlar uchun yangi ish o'rinlari yaratish, tadbirkorlikni rivojlantirish orqali kambag'allikni qisqartirishga asosiy e'tibordagi masala sifatida qaralmoqda. Foydalanilmasdan turgan sobiq avtokorxona binosi va hududi o'rnida tashkil etilgan nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasi, tikuvchilik, nonvoylik, sartaroshlik yo'nalishlaridagi xizmat ko'rsatish shoxobchalarida yaqin kunlarda 100 nafarga yaqin fuqaroning bandligi ta'minlanishi ko'zda tutilmoqda. Kattaqo'rg'on shahar davlat xizmatlari markazi tadbirkor Jahongir Shohjahon Trans maslahatchilik jamiyati tomonidan davlat sherikchilik shartlari asosida qurib bitkazildi. Mana qariyb 2 oydan beri yangi binoda faoliyat ko'rsatib kelyapmiz. Binoda barcha qulayliklar mujassam, bolalar maydonchasi, bosh vazir qabulxonasi, pasport berish xonasi, barcha qulayliklar yaratilgan. Mana yil boshidan beri bugungi kungacha 9000 ga yaqin davlat xizmatlari ko'rsatildi. Murojaatchilar juda ham mamnun mana shu yaratilgan sharoitlardan. Mana ishchilarimiz ham keng yorug' xonalarda sharoitlarda ishlayaptilar. Tadbirkor Dilfuza Xudoyberdiyeva tomonidan tashkil qilingan tikuvchilik sexida ham 10 nafar xotin-qiz doimiy ish o'rniga ega bo'lishdi. Ayni paytda 174 nafar xotin-qizlar tuman bandlikka ko'maklashish markazi yo'llanmasi asosida kasb-hunarga o'rgatish markazida turli hunarlarni o'rganishmoqda. Kattaqo'rg'on shahar kasb o'qitish markazida bugungi kunda 26 yo'nalish, 26 kasb bo'yicha aholini o'rgatib kelmoqda biz. Bu asosan Kattaqo'rg'on bandlik aholiga ko'maklashish markazi tomonidan yo'llanma asosida kelib, bular xohlagan kasblar bo'yicha, yo'nalishlar bo'yicha qisqa muddatli kurslarni o'qib, bu orada 223 ming miqdorida stipendiya olib, o'qib, o'qishni bitirgach ishga joylashib, o'zlarini ishlarini faoliyatlarini davom ettirmoqdalar. Bandlikka ko'maklashish
markaz tomonidan yo'llanma asosida kelganligi hammaga stipendiya beriladi. Bugungi karantin sharoitida kam ta'minlangan aholi qatlamiga zarur yordam ko'rsatish borasida shahar hokimligi, sektor mutasaddilari, homiylar tomonidan tizimli ishlar tashkil etilgan. Navbahor mahallasida o'tkazilgan tadbir misolida bunga yana bir bor amin bo'ldik. 2020 yil kattaqo'rg'onliklar hayotida o'chmas iz qoldiradigan yil bo'ldi. Negaki ushbu yilda shaharda 2 ta oliy ta'lim muassasasining filiali ochilishi rejalashtirilmoqda. Azaldan ma'naviyat maskani bo'lgan Sufi Ollayor, ochildi Miri, Noqis, Majidiy, Salohiy singari allomalar yetishib chiqqan Kattaqo'rg'onda yana ilmu urfon rivoj topadi. Eng muhimi zamonaviy bilimga ega zarur mutaxassislarni tayyorlash imkoni yaratiladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Guvohi bo'lganingizdek hududlarni kompleks rivojlantirish, aholini ijtimoiy muhofaza qilish borasida olib borilayotgan islohotlar samarasi o'laroq Kattaqo'rg'on shahrida ham ulkan hajmdagi bunyodkorlik, yaratuvchilik ishlari olib borilmoqda. Dastur doirasidagi bunday ishlardan ko'zlangan maqsad esa yangi ish o'rinlari yaratish orqali aholi bandligini ta'minlash, pirovardida fuqarolar turmush farovonligini oshirishdan iboratdir.